Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abdikrom uzning ashaddiy obunachilari. Akalar, xudo xolasa yana tag'in yangi partiya Og'abek ukamizga kelgan. Videoni oxirigacha ko'rib, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Mana bunday akalar marjon misoli buqani udarlarini olaman degan aka ukalarimiz uchun kelganmiz aka, zo'rlarini olib kelib qo'yibdi. Mana bunday udarlaridan ham kelgan akalar. Bugungi sanamiz 31 mart 26 yil. Hop, hafta kuniga akalar, seshanba kuni video olib boryapmiz. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Katta Qurama qishlog'ida Og'abek optimchi ukamizni, o'sha sira tanigan optimchi ukamizga kelganmiz. Uka, va alaykum assalom, tinchmisiz? Salomatlik yaxshimi? Rahmat aka. Obunachilar, bugun 65 haqiqiy chempionlarni olib kelib qo'ydik. Aha. Narx-navolarni uka, yemoq ichmoq garantiya, hamma ma'lumotlarni beraverasiz uka. Beramiz video davomida, xudo Aha. xohlasa aka. Bo'ldi uka. Dastlabkasi оптом olganga O'zbekiston bo'ylab qilib berasiz uka. Eshigi bo'lsa bo'ldi, yetib boradi aka. Voy, mashalloh. Bo'ldi, gap yo'q uka. Qaysilardan boshlaymiz uka? Shulardan boshlaymiz aka. Akalar, mana bular ko'ringlar, nima deyapti? Haqiqiy marjon. Voy, otim misolim. Gap yo'q. Udarlarni olib kelyapsiz uka. Tulporlari kelgan aka. Gap so'z yo'q uka. Bo'ldi uka, qaysilardan ko'rsatamiz? Kattasidan boshlaymiz aka. Aha. Bu birinchisi aka mana. Hop, bir, Ha, bu ikkinchisi. Ikkinchisi, Uchinchisi mana. O'zi uchinchisi. o'tirdi. Hop, to'rtinchisi. To'rtinchisi aka. Aha. Hop, beshinchisi. Beshinchisi, aha. Oltinchisi. Mana bu oltinchisi. Voy, tulpor, tulpor ayiq ekan. Buni maqtash keragi yo'q-da. Bo'ldi, yettinchisi. Yettinchisi mana. Aha. Sakkizinchisi. Sakkizinchisi. Voy, mashalloh. Uka, bular badani tog'da yurganmi? Tog'da yurgan aka. 10-inchisi. Aha. Ha, 11-inchisi. 11-inchisi. Voy, mashalloh. 12ni ham bir ko'rsating aka. Aha. 13-inchisi. Aha. Ama 14, Voy, jonivorlar. 15 aka, 16. Hop. 17. 17. Akalar, mana bu korpuslar nima deyapti bularda? Ha? Laykni bos deyapti-yu. Meni bog' deyapti aka. Oqdim shulardan. 18 aka mana. 19, 19, 20, 20, 21 bosh. Akalar, xudo xolasa 21 bosh og'a ukamiz, ko'ringlar. Havas qildim. Ukalar, gap yo'q, mehnatlaringdan Alloh rozi bo'lsin deganlar laykni bosib qo'yasizlar, akalar. Endi ukamizni ham mehnatiga laykni bosmasalaring bo'lmaydi. Kanalimizga obuna bo'lasizlar. Mana bular Sizlar ko'ringlar. uchun Uka, harakatdamiz, obunachi. narxni gapiring. Narxni baland qo'ysangiz, bu uka befoyda narxingiz. Molingiz zo'r bo'lsa ham narx arzon bo'lsin uka. Dangal gapiring. 14,5 desam o'ta bo'lmay ketadi, to'g'ri ham kelmaydi aka. Xo'p. Sizga to'g'ri kelmaydi uka. Dangal gapiring, soting. 14 million 200 dan aka telefon qiladi. Hech bo'lmaydi, yana o'taman. Yo, uka, dangal gapiring. 14 milliondan. Uka, shuni bori bitta narx aytaman. Ayt. Yo'q demaysiz. 13,5 million so'mdan. 13 milliondan desam, endi haqiqiy o'g'irlab kelgan narxi bo'ladi. 13,5 million so'mdan bering. Obunachilarimiz sizni Og'abek o'ptimchi, arzonchi deb bilishadi uka. Aka, telefon Bering qilib- uka. Telefon qilib Abdikramni kanalidan 13,5 dan ketdi mana. Ye, bor bor aka, joningiz sog' bo'lsin. Ana shu Akalar, gapimga tushmasin aka. Abdikram tanlab olishga ham bitta bonus qilib berasiz. Qarab turing. Minusiga 13,5 million so'mdan, 13 million so'mdan chiqarib berasiz. Bo'laveradimi? Pilisini Telefon qiladi, yana o'taman. Bo'ldi. Gap Bor yo'q. aka. Pilisi 200 ming so'm bilan tanlab olishsinmi uka? Yo'q. Tanlab olaversin aka. Bo'ldi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas uka. Xalq maza qilsa aka bugun. Bo'ldi, gap yo'q. Bitta Qaysi suratni olsa, ko'rsatamiz uka? Aka, manadan boshlaylik, bitta Bo'ldi. yangi partiyamiz bor mana. Bo'ldi, tamom. Udoradi aka. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Akalar, ukamizni mehnatiga laykni qo'llab-quvvatlab bosib Har turasizlar. safar bunaqa katta unday bunday bo'lyapti. Bir qator aka tekis qilib. Akalar, mana bu Qo'lga o'ltirib qo'ydik aka. urvenga o'tirg'izib qo'yibdi Og'abek ukamiz. Mana bu tarafini ham ko'ringlar. Akalar, laykni bosmasalaring xafa bo'lamiz ama. Haqiqatdan xafa bo'lamiz aka. Bo'ldi uka, gap yo'q. Ketdi. Bir aka. Oqdim shu. Hop, 1, 2, 2. 3-inchisi aka. Voy, jonivor, 4, 5-inchisi. 5, 6, 6-inchisi. Bittani qarang, aka, nima deyapti bu? Voh, mashalloh. 8. 8, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 13, 13, 14. 14. Akalar, mollar nima deyapti mana? Mana mollar. Kallalar nima deyapti mollar akalar? Meni bog' deyapti aka bular. Uka, bo'ylari 95 plyusga xudo xolasa beraverasiz. 95 plus. Ko'z ta'min akalar, o'zimiz ham salkam savdoni ichida yurgan odammiz. 95 Uka. plusga beraveramiz aka. Narxini yengil qo'ying shularni ham. Obunachilar olishsin. Sizni maqsadingiz sotish bo'lsa, obunachilarimizga olish. Mana bular bitta ko'rib olinglar obunachilar. Voy jonivor. Qaydan topaman bunaqasini akalar? Sizlar uchun Og'abek ukamizni uyida olib kelib qo'yganmiz. Like deb bosib turasizlar, obunachilar obuna bo'lib turasizlar. Kanalimiz yangi. Uka qani ha? Narxi. 12 million 200 ming so'mdan telefon qiladi yana o'tamiz aka. Uka 11,5 million so'mdan bering. Yo'q, aka, to'g'ri kelmaydi aka. Aka 11.8 dan telefon qilib beherish bo'lmaydi. Bor bor aka, bo'ldi. Gapsiz yo'q. 11.8 dan yana beherish bo'lmaydi. Ari ham chaqaman deyapti meni. Telefon qiladi, plyus minusiga ish bitadi aka. Bo'ldi, gapsiz. Uka, mana bu atrofda chiqadigan Liboy kanaliga narx-navosi, sifat holatini solishtirib, palonchi kanalidan chiqyapti emas. Liboy yuzga solishtirib kelishadi uka narxini. Solishtiradimi, boshqasiga solishtiradimi? Bu qatorda ham akalar, bu qatorda ham narxini solishtirib kelasizlar. Og'abek ukamiz, Abdikram ukamizni qo'rasiga xotirjam kelaverasizlar. Abdikramimizdan kelyapman degan obunachisi bo'lsa, realni men o'zim barakadan keyin ukamizdan bonusini hammasini akalar keyin rasxodlanguncha o'tkazib beraman. Liboyga Gap gap. Bo'ldi uka, gapsiz yo'q. Liboyga. Bo'ldi, gapsiz yo'q. Bu yog'ini obunachilarga qo'yib beramiz endi. Xo'p. Voy mashalloh. Aka. Udarini olaman dedingizmi aka? Mana buni ko'ring. Ko'p qo'yibmiz aka mana. Ay Va jonivor. ikkinchisi aka. Uchinchisi. Uchinchisi. Ko'cha To'rtinchisi aka. kuzgacha akalar 1 so'm, 2 so'm qilaman degan akalar uchun haqiqiy zo'rini olib kelib qo'yadi. Akalarimizga aka. E, gapsiz yo'q uka, Bu ko'rsatavering. beshinchisi mana. Hop. Ha, oltinchisi. Voy jonivor, Pachkacha. to'xtab turing, shuni ham bitta sonlardan ko'rsatib qo'y. Akalar, mana bu o'zi nima deyapti? Voy jonivor. Sakkizinchisi aka. Yettinchisi deng. E, ha, yettinchisi. Sakkizinchisi mana. Sakkiz bosh aka. Akalar 8 donasi mana. Nima deyapti? Jonivorlar. Uka, narx-navosi bo'ylari 95 u yoq bu yoqda bo'ladi ekan. Plyus minusga berib. Gapiring uka. 11.5 desam, u narxini olib qoladi aka. Aha. 11.4 demayman, 11.3 dan telefon qiladi, ish bitadi. 11 2 dan deng uka. Bor bor aka, bo'ldi. 11 million 200 ming so'mdan Og'abek ukamiz. Yana beherish bo'lmaydi aka. Akalar yana bir bor eslatib qo'yaman. Og'abek ukamiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rg'on qishlog'ida Liboy yuzga solishtirib kelasizlar, yo'lga yuradigan murosali optimchi bola. Xudo xolasa aka ishlarini bitirib beramiz. Gap yo'q uka, gapsiz bo'lish mumkin emas. 3 dona Aka, 3 dona uka haqiqiy. yurat o'ynatadigan kambag'alni bo'y qilaring, cho'ntagini qopib o'tiradiganlar akalar. Aka, 3 bosh haqiqiy pachkachalar. Hop, birinchisi. Bu birinchisi aka. Hop, Bu ikkinchisi aka. ha, uchinchisi. Hop, Bir qator ko'rsatib qo'ying, yaxshilar. aka. jonivorlar akalar, nima deyapti bular? Yonidan ko'rganday bo'lsin aka, ko'rgan odam. Mana, mana. Uka, kallalari ham hamma yerda kelgan. Bo'ylari 85 atrofida obunachilar hisoblanadi, olaverasizlar. Qo'qolcha. Uka, gapiring. Narxini. 10 million so'mdan ketdi aka. Bitta. Seriyozmi? Seriyozmi? 330 million. Ha, 30 million. Uka, shuni 29 million qilib bering. 28 million puli bor odam telefon qilib uchov ketdi. Bor bor aka, bo'ldi, gapsiz yo'q uka. Telefon qilib Gapsiz bo'lish вообще mumkin emas. Og'abek ukamiz sensatsiya qildi akalar. Bu mollar 10 million, 10,5 million so'm Liboy kanalidan chiqyapti akalar. Dangal gap 28 million so'm Og'abek ukamiz 9 million 200 ming so'mdan bo'lib ketdi. Ozmoz oshiqroq bo'ldi. Hisob-kitob yo'qroqmiz akalar. Like bosib, kanalimizga maksimal jo'natib turasizlar. Og'abek ukamiz mana bu yerda Estonlardan olib kelib qo'yibdi-yu. Voy jonivor. Nima deyapti akalar? Birinchisi, hop. Birinchisi bu. Ikkinchisi, Ikkinchisi. uchinchisi, hop, to'rtinchisi, To'rtinchisi belan. beshinchisi, Beshinchisi. borani oltinchisi, Oltinchisi mana. yetti. Yettinchisi, sakkizinchisi mana. Uka, bir gap aytaman, dangal gapda. Mol zo'rini olib kelibsiz. Bu safar ham o'ta ham zo'rini olib kelibsiz. O'ta sifatlari kelgan aka. Obunachilarimiz uka maksimal qo'llab-quvvatlashadi. Sizni yaxshi qo'llab-quvvatlashyapti. Like bosib obuna bo'lib turinglar akalar. Ukamiz mana bunaqa chempionchalarni olib kelib qo'yibdi. Mavlon nima deyapti aka? Aka, Ko'r sonlarini olib kelib tashlashibdi-yu. qarang aka. Narxi uka Vaqtingiz boshqa. 1 metrdan 1.5 plyusgacha. 1.5 gacha. Bo'ldi, gapir. Dangal gapir uka. Optim narxda ketadi aka. Optim 1.5ligi ham, 1 metrligi ham bir xil narxda qilib berasizmi? Bitta olsa ham, ikkita o'rtaq bo'lishib olaman, yarimta olsa ham optim narxda ketadi aka. Nechi pulda uka? 14.5 demang. Yo, 14.5 emas aka, 13.8 dan aka telefon qiladi. 13.5 dan yonib ketsin shayti. Telefon qiladi yana o'tamiz. Bor bor aka. 13.5 dan amash. Havo singari akalar kunlar narxlar isib ketdi. Qaynadi narxlar. 13 million 500 ming so'mdan ketdi akalar. 13 million 500 ming so'mdan Og'abek ukamiz yana tag'in murosa qilib yuradigan bola ozmon savdosini qilasizlar. Akalar xudo xolasa bugungi joyimizni yana tag'in ko'ramiz. Lakassasini telefon qilsang tashlab beradi. Ekran ostidagi nomerlarga telefon qilaverasizlar. 24/7 Og'abek ukamiz aloqada. Kimga qanaqa variantda mol kerak bo'lsa telefon qilaverasizlar. Xudo xolasa bugungi syomkamizga yakun yasaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Akalar, laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi syomkalarimizda ko'rishguncha akalar, xayr.